Bizdan Captiva to'g'ri idealniysini so'ragan aka-ukalarimiz uchun maxsus 2018-yilda ishlab chiqarilgan 2.4 motor bilan jihozlangan. Mashinamiz ideal holatda turibdi. Qirilgan, chizilgan joylarini ko'rmadik. O'zining shtatning yaxshi diskalarida balonlarni Pirelli archaligidan taqib qo'ygan ekanlar. Oldida faralargacha LED, oldilar bo'ylari but-butun, eng fulli lyuklari bor, ko'rishimiz mumkin. Salonlari ham matviy, svejiy holatda turibdi. Sidenalarigacha ko'rishimiz mumkin. Obshivka tarpetkalar svejiy, salon laminatsiya qildirib qo'ygan ekanlar. Xo'p, rovno 100 ming yurgan ekan probegi. Mashinamizga start stoplar qo'yib qo'yganlar, obshivkalari ko'rishimiz mumkin. Orqalariga ham deyarli odam o'tirmagandek, masla holatda turibdi. Okamlar qo'shimcha propan uстановка qildirib qo'ygan ekanlar. Mana shu krillosining orqasida kichkinagina kosmetika qilingan joyi bor ekan. Motor, korobka, hado hech qanaqa texnik ishi yo'q deyaptilar. Kraskalariga keladigan bo'lsa, bitta mana shu krillosi qirilganligi uchun mana shu joyni petno qilib septirganman deyaptilar. Hali svejiy. Shu degan kanalimizdan olib maza qilib haydayman degan akalarimizga bor yo'g'i 15850 bosor.